hamma narsani o'zim qilardim. Hozirgacha даже o'zim qilaman. Qaysi birini qo'yishni bilmayman. Tushunasizmi? Lичный hayot, bu posuda yoki-da kiyim. Hammasi aralashib ketgan menda. Sotuvni oshirishgacha unga nima narsalar xos? Bo'ldi, zo'r plysos ekan, zo'r qozon ekan yoki zo'r posuda ekan deb o'tib ketmasdan, uni sotib olish uchun men nima qilishim kerakligini menga aytishingiz kerak. Live historiyalar ko'proq qo'ymoqchiman. Chunki o'zim live historiya qo'ysam ko'proq prosmotr bo'ladi. Historiyada ham hamma narsada. 10 ta kontent qo'ysangiz, ikkitasi primoy reklama bo'lsin. 3-4 kunda syomka qilib, bitta o'tirganda 5-6 ta syomkalar qilishni rejalashtirganman. Uni montaj qilib sizga yetkazib berib turursiz. Ko'p ayollar Instagram ishlatmaydi. Men Telegramda rosa zo'r sotuv qilaman. U yerda primoy nomer berish kerak, mana shu nomerga telefon qilinglar degan holatda u yerda podxod qilib ko'rish kerak. Hammaga assalomu alaykum. Razborimizni keyingi sonida hammanglar bilan uchrashib ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi mehmonimiz bilan razborimiz yana ko'pchiligiga foydali bo'ladi. Ayniqsa ayollarga juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Nimadir sotuv bilan, Instagramda nimadir narsani onlayn sotish bilan, qanaqadir offlayn do'koniga ega qizlar bo'lsa, sizlarga juda ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Maftunan misollarda muammolarga yechim berish davomida Instagram profilingizni keyingi bosqichga olib chiqish, shaxsiy brendingizni rivojlantirish etapidagi qilishingiz mumkin bo'lgan tavsiyalarni tushuntirish davomida juda ko'pchiligi bizning razborimiz foydali bo'ladi degan umiddaman. Demak, asosiy masalaga o'tsak, o'zingizni ozgina tanishtiring. Kimsiz? Nima ish bilan shug'ullanasiz? Qayerdansiz? Yoshingiz nechida? Shaxsiy brendni rivojlantirishdan maqsadingiz nima? Ismim Maftuna, 26 yoshman. Instagramda asosiy faoliyatim idish sotaman. Oldingi soham salon sohasi bo'lgan. Sotuvim asosan Instagramda. Salon sohasida bo'lganda ham asosan ayollar auditoriyasi yig'ilgani uchun oldinlari salon sohasidan ketmasimdan oldin faqat istoriya orqali idishlar sotardim. O'zimning qiziqishim bor. Yoshligimdan savdo sohasidaman. Ba'zi bir shaxsiy masalalar bo'lib salon sohasidan ketganman. Salonni nima qilardingiz? Soch keratin qilardim. Avariya bo'ldim. Keyin tik oyoqda turish mumkin emas. Keyin asosiy ishim hozirda biznes bo'lgan. Shunaqa. Men shu bitta joyda 1,5 yil yotganman. Kuchli avariya bo'lganman. O'sha men bu postimda ham bor ozgina. Keyin o'sha yotgan joyimda rivojlanganman. Yotib ishlaganman bitta joyda azvichka orqali. Oyog'imda gips bo'lsa ham hamma narsani o'zim qilib. Hozir men bunaqa yurib va anaqa qilayotganingiz bitta mo'jiza ekanda, kelib podkastda qatnashib. Agar videosini ko'rsangiz ham bo'ladi. Zo'r ko'ramiz hozir. Men Instagramda sotuvim Jizzaxliklarga asosan viloyatlarga chiqaraman. Ko'p emas. Sotuvda asosiy maqsadim faqat Jizzaxliklar emas, butun viloyatlarga savdoni oshirish, sifatli tovar yetkazib berish. Mendagi hozir asosiy muammolardan bittasi hamma narsani o'zimga olganim. Misol uchun Instagramda video ham, montaj ham, azvichka hamma narsani o'zim qilardim. Hozirgacha даже o'zim qilaman. Endi komanda bilan gaplashdim shu hafta. Endi rejalar tuzib o'zim ishlayman. Instagram yuritishingizdan, shaxsiy brend qilishingizdan asosiy maqsad nima? Sotuvimni yanada oshirib, posuda sotuvim oshirib, mana yaqinda Xudo xohlasa do'kon ochaman. Shu oyda oxirida rejalashtirilgan do'kon ochamiz. Do'konim Jizzaxdan ajralib turishi ham onlayn emasda, misol uchun kimgadir olib kelib bermayman tovarda. Menda har doim наличие bo'ladi. Uyimizni magazin qilib qo'yganmiz. Kelib ko'rib olib ketish imkoniyati borligi uchun sotuvim yaxshi. Hozir yanada rivojlantirmoqchiman shuni. Asosiy sel shu. Da. Zo'r. Bu yerda boyagi jamoa bilan ishlashdan tashqari yana nima muammolar bor? Ko'rib chiqishimiz mumkin bo'lgan, men yordam berishim mumkin bo'lgan shaxsiy brendingiz. Men bu profilimda undan tashqari o'sha keratinchiligimda idish sotgan-ku, menda u narsa bor. Hozir misol uchun kiyim sotaman. Bu idishdan tashqari o'zimning shaxsiy anaqa brend yaratib kiyimlar sotaman. Unga ham alohida profil ochib, shunaqa biznes yuritaman. U onlayn bo'ladi. Men bu profildagi menda qaysi birini qo'yishni bilmayman. Tushunasizmi? Lичный hayot, bu posuda yoki-da kiyim. Hammasi aralashib ketgan menda. Muammolar demak. Jamoa bilan ishlashda muammo bor. Kelgan viloyatlarga ko'proq sotishim kerak, yanada sotuvimni oshirishim kerak. Sotuvni oshirishda men bu o'zimni Instagramdan zerikib qolganman. Hammaniki bilan bir xil bo'lib qolgan. Shu yo'nalishda o'zgartirishim kerak. Misol uchun men real obzor qilib beraman, hozir unaqa ko'payib ketgan. Asosiy fishkam shu edi. Hozir unaqa copyrightlar ko'payib ketgan. Baribir
boshqacha ular ajralib turadi. Yana O'zim nima muammo? Instagramda oxirgi paytlar ishlagim kelmay qolgan, rosa to'xtab qolganman. O'sha aytganingizdek boshida o'sha darslardan tushundim, hamma narsani o'zimga olganim bo'ldi. Demak, yaxshi. Bularni yechimi uchun nima ishlar qilib ko'rdingiz? Nimalarni qilishni rejalashtiryapsiz? Hozir jamoa oldim, videograf, SMM shu hafta oldim. Hali endi ishlab ko'raman. Hozir ham magazin ochayotgancha unaqa ulgurmayman to'g'risi. Yo, hammasini bittada qilmayman-da. Videograf SMMchilarni qayerdan topdingiz? Qanaqa topdingiz? Jizzaxdan. Qanaqa gaplashdingiz? Qayerdan topdingiz? Shu anaqa Instagram orqali topdim. O'zi oldindan ishlab yurgan, misol uchun surishtirib topdim. Ishlarini ko'rdingizmi? Ishlarini ko'rib, men bu do'konalarim bilan ishlaydi. O'shalarni ko'rib, otsiflari yaxshilik. Nima kriteriyaga baholadingiz ishlarini? Vaqtida ishlab berishi va videolarni, kadrlarni sifatli olish. Chunki kontent bilan boshqalarni o'zim tuzalaman. Prosmotrichi? Prosmotrlar yaxshi. Olib bergan videolarim prosmotri yaxshi. Nechta yaxshi degan? 1,5 millionta, 2 milliontaga ham chiqqanlari. Misol uchun meni sohamda ishlayotganlari bor. Hammasi 400-500 mingta prosmotr. Zo'r. Unda yaxshi. Ayollarning qasiligi uchun. Zo'r. Necha pul gaplashdingiz? $700 gaplashdim. Nechta video? 30 ta video. Men o'sha boshida men bu challenge-ga qatnashaman 30 ta, keyingilari o'sha 20 ta. Keyingilariga ham 30 ta gaplashaverdik. Oyiga 30 ta. 10 tasini o'zim qilaman dedim. Ha, orada. Orada o'zim ham ishlab qo'yib borishdi. Tushundim. Zo'r. O'zi 30 taga gaplashib qo'yib, ular bilan 30 ta ovurib, 10 ta olganingiz bir kunda ikkita video ham chiqarib yuborsangiz ham bo'ladi. Komandani zo'r gaplashibsiz. Komandani yaxshi gaplashibsiz. Endi ishchi sifatini qanchalik u narsani realizatsiya qilib berishayotganini ko'rishimiz kerak. Endi jamoa bilan ishlashdagi problemangiz yechilibdi. Sotuvni oshirishgacha unga nima narsalar qilyapsiz? Target bilan ishlashda men qilmasdim. Hech qachon target yo'q. Hozir sotuv protsessi qanaqa keladi? Klient qanaqa keladi? Hammasini nima etapdan keladi? Yo'q, nima etapda bo'ladi? Istoriya orqali. Faqat istoriya orqali sotaman. Istoriyada ko'rdi, direktdan yozdi, keyin keldimi? Men bu reels chiqarganlaringizdagi anaqalacha, ulardagi viloyatlardan sotuvlarcha. reelslardan. Ular primoy telefon qiladimi, nima qiladi? Yo'q, direkt orqali yozib, Telegram ham yurg'izaman. Telegramda ham 8000 ta odamim bor. Telegramdan ham zo'r sotuv qilaman. Mana men reelsingizni ko'rdim, sotib olish uchun nima qilaman? Reelsingizni ko'rib. Murojaat qilasiz bo'ldi. Qayerdan murojaat qilaman? Qanaqa murojaat? Direkt orqali Telegram hammasi qo'yiladi. Nomer qo'yiladi. Ko'rsa bo'ladimi? Ha, ko'ring. Qaysi biri sotuvga yo'naltirilgani hozir qaysi bir yaxshi effekt berganini aytsangiz? Ha, tushuring. Misol uchun mana bu qozon. Mana bumi? Yo'q, teparoqqa chiqay. Mana bu qozon. Ganju kapte chirip ida ko makarik takas bawada itjana ko to koi ko karin ko bagana qorong bo'lib qolayotgan ekan videoyingiz, uni ertaga mobilograflar bilan uyda syomka qilasizmi yana? Yo'q, magazin ochibmiz, har xil. Magazinni yorug'roq qiling-da, iloji boricha. Ha, shunaqa qilinyapti o'zi. Yaxshi. Hop. Şurada teknik avrat ida kayga olib ketsam, onu qo'lida qo'lida ovqatlar turasan, kattaga mashinang yuvishlangan bemalol oqshaj indamaysiz bo'ladi. Neta qoldi ularga shakli bo'ladi. Menda o'shalarda qand bo'tda osiyli bo'ladi deyilib, hech qayerga yo'naltirilmaydi. O'zingiz ham sizdan chiqib ketdi. Qaysi birida qo'yilgan u? Mana hozir men bundan olmoqchi bo'lsam, sizga direktdan tashiyman-da. Ha, bu plyus. Opa, mashinadan bormi deyman, to'g'rimi? Ha. Bunda ham anaqa qo'yilmagan ekan. Video ham negativli qilib, bir oydan beri uyingiz tozalamaganmisiz deyishida mumkin qizlar. Har kun tozalaylik uydan dashisini jamo'stab chiqib, bu lisosda olib ishlatib qo'ysangiz maftuna to'g'ri deysiz. Lisosda har doy ishlatganingizdan so'ng suvni to'kishda qo'ymang. Qo'ying joyga turishda sizlarni shunaqa olib qo'yamiz. bunda ham Qilmagan ekanman. qarang, mana sotuvni oshirish uchun har doim sitega qo'yish kerak. Ya'ni call to action bo'lishi kerak. Odam ko'rdi, mana men sizni plyusosingizni ko'rdim yoki qozoningizni ko'rdim. Shu qozoningizni ko'rgandan keyin yoki plyusosingizni ko'rgandan keyin bo'ldi, zo'r plyusos ekan, zo'r qozon ekan yoki zo'r posуда ekan deb o'tib ketmasdan, uni sotib olish uchun men nima qilishim kerakligini menga aytishingiz kerak.
eng bazaviy bu talab shunaqa. Mana bu narsani ko'rdim. Aytinglar, anaqangiz qozoningiz yoqdi. Qizlar sotib olish uchun direktdan yozinglar. Qizlar sotib olish uchun telefon qilinglar. Qizlar sotib olish uchun Telegramdan o'tib yozinglar. Telegramim anaqaga profil shapkasiga qo'yib qo'yganman. Linkini profil shapkasiga qo'yib qo'yganman. Degan holatda как minimum menga anaqa berishingiz kerak. Keyingi qadamim yo'lini ko'rsatib berishingiz kerak, o'sha narsani tushuntirib berish kerak. Bu bazaviy, eng bazaviy talablardan bittasi. Endi sotuvda o'sha effektivlikni oshirish uchun o'zi birinchi o'rinda prosmotrni ko'paytirish haqida o'ylash kerak. Target bilan ishlashdan tashqari targetdan bitta sposib o'tda ham misol yoqib turib ishlasangiz bo'ladi. Undan tashqari yana qilishingiz mumkin bo'lgan, sotishingiz mumkin bo'lgan kodlar bor, ularni ham yo'lga qo'yib foydalanishingiz kerak. Targetingiz ham qachon zo'r ishlaydi? Qachonki videoingiz o'zi zo'r tayyorlangan bo'lsa, agar huklari zo'r bo'lsa, o'zi prosmotri zo'r bo'ladigan video bo'lsa, o'sha videoga target yoqadigan bo'lsangiz, effektivnosti oddiy videodan ko'ra ancha yaxshiroq bo'ladi. Chunki target shunaqa ishlaydiki, target yoqmoqchi bo'lganingizni sizga aytadi. Aytinglar 10 mingtadan 100 mingtagacha sani shu videoyini ko'rsatib berish imkoniyatim bor deydi, to'layotgan qaysidir pulingizga. Endi sizda o'sha 100 mingtagacha qachon chiqadi videoingizni prosmotri o'zi zo'r bo'ladigan, yeydigan yaxshi kontent qilgan bo'lsangiz. Boyagidagi qorong'i, ana plisosni ham videosi to'rtburchak bo'lib, mana kesilib qolgan. Qarang, tepasi yo'q, boshi yo'q, kelgan sotuv qilganman shuni. Mamyod shu holatida shunaqa sotuv bo'lgan. Agar sotuv qilgan. Bu yodigi pastroqqa tushunda men bu yana cho'ring. Tak men bu yana bitta tushundimki, men bu bor-ku birinchida turgan 285. Men shundan ham turistda sotuv qilganman. Da, qarang, aytayotganim mana bunda ham o'z Instagram bob bo'lganda, prosmotr yaxshi bo'lsa, uje bu yerda sotuvga olib keladigan holat bo'ladi. Target yoqadigan bo'lsangiz ham, agar prosmotrini yaxshi bo'ladigan qilib tayyorlasangiz, u yerda o'sha videoni sotuviga ham targetingiz effektiv ishlashiga ham to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Birinchi o'rinda hozir siz videoingizni prosmotrini ko'paytirish uchun nimalar qilishingiz kerakligini o'ylab chiqishingiz kerak. Sotuvni oshirish bosqichida. Bu yerda o'sha kontent sifatini yaxshilashingiz bo'lishi mumkin, yaxshiroq videoga olishingiz bo'lishi mumkin. Hozir ham mobilograflarni gaplashgansiz, ularning ishini sifatini bitta ko'rish kerak. Ikkinchida o'sha huklarning ustida ishlashda, ichidagi ma'lumotni qiziqroq qilishda, kontentni olib chiqishda o'zi привлекательныйroq qilib boshlashda, boshqada o'zi yechim o'ylashingiz kerak. Keyin sotuvni oshirishga yana bitta yordam beradigan o'zi yaxshi formulalardan bittasi videoni problema bilan boshlash. Har doim mana shu juda ham zo'r effekt bergan anaqada effektiv sotuv formulasi deydi buni. Muammo bilan boshlanadi video. Aytinglar, boyagi pilisos misolida. Qizlar sizlar ham pilisosinglarni qopi to'lib qovurishidan, uyda changi yaxshi tozalamasligidan, tozalayotganda chochlar qolib ketishidan anaqa qo'sizlarmi misol. Charchadinglarmi? Mana bu pilisos bitta ko'ringlar, deyildi. Keyin uni yechimi beriladi. Bu pilisos mamlaqa texnologiya asosida ishlaydi. Germaniya texnologiyasi, mana bunisi uchi mamlaqa, ko'ti mamlaqa, changi o'zida ushlab qoladi. Bu bundoq qilib buni ozgina tushuntirib berdingiz, ko'rsatib berdingiz. Hozirgi o'xshab aytinglar, tozalab boshqa qilib ko'rsatib berdingiz. Yechim sizda borligi. Yechim sizda borligi. Bu pilisosdan biz mamlaqa joydan mingcha sonda olib keldik. Aytinglar, Xitoydan yoki mash kompaniyadan yoki mamlaqa joydan bo'lishi mumkin. Va menda hozir mashindan nalichida qo'limda 10 dona bor. Narxi mamunchadan deb aytdingiz. Undan keyin CTA bo'ladi, ya'ni call to action. Sotib olish uchun direktdan yozinglar. Sotib olish uchun telefon qilinglar, sotib olish uchun anaqa qilinglar. Har doim istoriyada aytaman, bunaqa postlarga qo'ymaysiz. Postlarda ham bitta aytib ko'ring, effektini ko'rasiz. Xuddi shu ketma-ketlikda bitta reklamingiz tayyorlab ko'ring. Faqat siz emas, mana shu videoni kim ko'rayotgan bo'lsa, o'sha narsani xuddi shu ketma-ketlikda bitta tayyorlab ko'rsangiz, sразу men nima deyotganimni va buni effekt o'zi qanaqa ishlashini bilasiz. Keyin xohlasangiz buni o'sha post o'zida qoldirasiz, xohlasangiz target yoqasiz, xohlasangiz yana boshqa anaqani qilasiz. Keyin bu narsani tayyorlaganingizdan keyin sotuvni oshirish uchun sizda sotuv kanallari qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik yaxshi. Bu videoingiz faqat Instagramga qo'yilyaptimi yoki boshqa joylarga ham chiqyaptimi? Instagram, Telegram. TikTokga, YouTube'ga qo'yilmaydimi? Yo'q. Bu yerda ham balki anaqangiz bor, sizni klientingiz bazangiz bor. Bu yerda ham sizga klient bo'lishi mumkin bo'lgan odam bor. Bitta olingan videoni u yoqlarga ham qo'yishni boshlang, ko'ramiz qanaqa. Shu darsdan keyin o'yladim. Rezultati bo'ladi. Misol TikTokga ham bitta profil ochasiz, u yoqqa ortiqcha ish ketmaydi. Instagramga mana shu tayyorlagan videosi xuddi shu video. Faqat yoqqa ham qo'yasiz-da,
Faqat anaqada TikTokda direktdan yozish ishlamaydi. Unaqa aktualniy emas u yoqda. U yerda primoy nomer berish kerak. Mana shu nomerga telefon qilinglar degan holatda u yerda podxod qilib ko'rish kerak. Bitta ishlatib o'shani test qilib ko'rish kerak. YouTube Shortda. YouTube Short ham juda zo'r ishlayapti. Xuddi shu videolaringizni YouTube'ga Shortga ham qo'yasiz, TikTokga ham qo'yasiz, sizni sotuv kanali avtomatik уже ko'payadigan Qoldirish kerak. murojaatlar bo'ladigan anaqa точка kontakt ko'payaveradi. Faqat Instagram o'zi bilan cheklanib qolmasligingiz kerak-da. Faqat Instagram o'zi bilan cheklanib qolmasligingiz kerak. Razborimizni ko'rayotganingizdan va bundan qanaqadir foyda olayotgan bo'lsangiz, bundan juda ham xursand bo'lamiz. Bizda shaxsiy brendni rivojlantirish bo'yicha maxsus o'quv kurslarimiz bor. Onlayn formati, offlayn formati va bularda o'zingizga qulayini tanlab, o'qib, o'rganib, shaxsiy brendingizni rivojlantirishda chuqur foydalanib ishlatishingiz mumkin va ichida juda ham ko'p qulayliklar qilganmiz va sizni bu dastur orqali shaxsiy blogingiz bilan sotuvlaringizni oshirishga, mahsulotingiz yoki xizmatingizni sotuvini effektiv yo'lga qo'yishga yo'naltirilgan o'quv dasturi hisoblanadi va bu dasturimizga hozir sizda oldindan yozilish orqali yaxshi bonusli va qo'shimcha imkoniyatli va eng arzon narxda darsga qo'shilish imkoniyati bor. Bu darslarimizga qo'shilish va batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi mana shu videoni opisiyaniyasida link bo'ladi. Shu link orqali ro'yxatdan o'tib ma'lumotlaringizni qoldirib qo'ysangiz, biz o'zimiz sizga bog'lanib, ma'lumotlarni berib, darslarga qo'shib qo'yamiz. Rahmat, razborni davom ettirsak bo'ladi. Bu mana sotuvni oshirishga yordam bo'ladigan bitta narsa bo'ladi. Demak, bu narsani yechimini qildik. Endi profildan zerikdingiz. Bu narsaga nima yechim qilsa bo'ladi deb o'ylaysiz? Hozir nimalar qilmoqchisiz bunga? Bunga mana shu sotuvda oshirsam profilimdan zerikmay qolsam kerak. Yo'q, faqat unaqa qilsangiz ham uzoq ishlash menimcha qiyin bo'lsa kerak. Nima bilmadim. Yana nima variantlaringiz bor? Nimalar qilib ko'raman deb o'ylaysiz? Ko'proq reelslarni ustida ishlamoqchiman. Chunki o'zim yasamagandan keyin gapirib O'ylashga ko'proq vaqtim bo'ladi deb o'ylaysizmi? Jamoa bilan ishlashingiz bitta bunga yechim bo'lishi mumkin. Yanachi? Live istoriyalar ko'proq qo'ymoqchiman. Chunki o'zim live istoriya qo'ysam ko'proq prosmotr bo'ladi. Istoriyada ham hamma narsada. O'zi qo'ymay ketaman. Live content. Da. Live content qilish. Zo'r. Yanachi? O'zi qarang. Profilingizdan hozir men o'zi prosmotrlaringizni ham ko'ryapman, yurish etapini ham ko'ryapman, nima qilayotganingizni ham ko'ryapman. Bu yoqda o'z tizim qanaqa ishlaydi? Shu narsani sizga ko'rsatib tushuntirib beraman. Tizim qanaqa ishlaydi? Bu aytaylik, sizni Instagramingizni продвиженияsi boshlangan nuqtangiz. Bu yoqda ishlaysiz, qanaqadir muddat bo'tib ishlaganingizdan keyin bu yerda o'sish bo'ladi. Aytaylik, hozirgi mana 40 mingta подписчикка chiqqaningizdagi davrda sizda o'sish bo'ladi va bu vaqti kelgandan keyin sekinlashishni boshlaydi. Vaqti kelgandan keyin sekinlashishi va qotishni boshlaydi. Hozir 40 mingtaga qanchada chiqdingiz? Qancha vaqt ketdi? O'zi 26 mingta edi. Keyin 20 mingta shu 1,5 yil ichida yig'ildi. Umumiy 45 mingta, 26 mingta anu salon sohangizdagilar bilan yig'ilgan edi. 1,5 yilda общий 40 mingtacha bo'ldimi? 46 ming. 46 mingtacha bo'ldi. Demak. Endi qarang, bu hozir sizni men o'ylashim bo'yicha uje mana bu etapga yetib kelgan, uje sekinlashish etapiga yetib kelgan. Agar bu etapda nimadir o'zgarish, nimadir qo'shimcha qila olsangiz, nimadir yangilik qila olsangiz, bu yana tepaga qarab ketadi. Bu yana tepaga qarab o'sadigan holat bo'ladi. Agar shu ketishda hech narsani o'zgartirmasdan, hech qanaqa qo'shimcha qilmasdan, faqat o'sha hammaga o'xshab birga bir tovarni obzor qilib, faqat tovar reklamasini qilib profilingizni yuritadigan bo'lsangiz, bu yoqda uje tushish bo'lib boshlangan nuqtangizgacha borib qolish ehtimoli yo'q emas. O'shaning uchun siz hozir o'ylashingiz kerak, nima qilib bu yoqda men qo'shimchalar, nimadir yangiliklar, nimadir o'zgarishlar qilsam bo'ladi degan narsa. Nima qila olaman deb o'ylaysiz? Magazin ochayotganim bitta o'sish bo'ladi. O'sish bo'lmaydi. Bir xil ketadi profil. Ozgina nimadir yangilik bo'ladi. Nu va bu qilasiz, ochdi, yiqu qilasiz, bir haftada u suv bo'ladi. Davomiy yurg'izmoqchiman-da. Davomiy bo'lsam hamcha o'sish yaxshi bo'ladi. Hozir davomiy bo'lmayaptimi? Umuman davomiy to'xtab Har qolgan. qanchada kontent bor-ku? Pul kerak bo'lganda kontent qilyapti. To'g'rimi, reklama bilan. Faqat istoriya qo'yatirdim. Umuman kontent qo'ymay qo'ydim. Reels mana oxirgisini ko'ringlik. Bu prosta shunchaki qo'yib qo'ydim. 1-sentyabrda chiqqan. 26-avgust, 27-iyul, voy, uje bir oy oldin ketyapti. 25-iyun, 25-iyul. Hop. Istoriyada lekin sotuv bo'lyapti hali ham, to'g'rimi? Yo'q-ku hech narsa. Bugun
Yaxshi. Men o'ylashimcha, qarang, profilingizda reklama ko'payib ketgan. Taktika shunaqa bo'lishi kerakki, darsda ham o'zi bir qator tushuntirgan edim. Esingizda bo'lsa, 80 ga 20 qoidasida ishlash kerak. Ya'ni 80% anaqa развлекательный, ko'ngilochar, live bo'lishi mumkin, foydali video bo'lishi mumkin, shunga o'xshagan kontentlar 20% reklama bo'lishi kerak. Bu yoqda o'sha boshqa kontent. Bunga o'sha qaysi davlatga ketayotganingiz, Toshkentga o'qishga kelayotganingiz, nimadir kiyim sotayotganingiz bo'lishi mumkin. Lichnostingizni ochishdan. Bunga bo'lishi mumkin uydagi o'sha posudalarni toza saqlash bo'yicha life hacklar. Kiyim to'g'ri tanlash bo'yicha, kiyim ham sotaman deyapsizmi? Kiyim to'g'ri tanlash, mos tushirish, boshqa qilish bo'yicha o'zingiz ishlatadigan texnikalar. Bu bo'lishi mumkin uydagilar bilan qanaqadir misol live kontentlar yoki shunga o'xshagan narsalar bilan razlicheni berishingiz kerak. Profilda shunga o'xshash foydali, qiziqarli, o'zingizni yana live kontentlaringizni qo'yib, orada kelgan o'sha reklamani qo'yursangiz bo'ladigan holat bo'ladi. Bunda Men shunaqa strategiya tuzdim. O'rtacha mana shunaqa hisob-kitob olingki, mana 10 ta kontent qo'ysangiz, ikkitasi primoy reklama bo'lsin. Xuddi boyagi Pilisoskiga o'xshagan, xuddi boyagi o'sha tog'oranikiga o'xshagan, nima edi, qozonnikiga o'xshagan. 10 tadan ikkitasi shunaqa bo'lsin, primoy reklama bo'lsin. 10 tadan yana ikkitasi etilu posudani tozalash yoki boshqa qilish, kiyimga aloqador kontent bo'lsin-da. Oxirida bizda mana shu narsa bor, tobodo sotuvda bor, mana shuni olishinglar mumkin degan qaysidir yechim bilan, qaysidir решение bilan o'sha chiqiladigan holat bo'ladi. Yana qolgani faqat развлекательный, foydali kontentga bo'lib yuborsangiz bo'ladi. 10 tadan o'shanda ikkitasi primoy reklama, ikkitasi nativniy reklama, qolgan 6 tasi развлекательный qilib qo'ysangiz, profilingizda sizni kuzatishga qiziladi. Ayniqsa sizni kuzatib borishga, qanaqa yashayapti, Maftuna nima qilyapti, nima qo'yyapti, qayerga boryapti, nimaga bu xursandman, xafaman degan savol paydo bo'lib, sizni kuzatishga sabablar o'zi paydo bo'lishni boshlaydi. Mana bu yoqdagi o'sishingiz shu etapda o'zi keyingi bosqichga chiqishingizga sababchi bo'ladi. Endi bu ham vechniy bo'lmaydi. Bu narsalaringizga ham odamlar o'rganadi. Xuddi shu taktika bilan men o'ylayman 200 ming talarga menimcha bemalol chiqib olsangiz kerak. Yarim yillarning ichida menimcha bemalol chiqib olsangiz kerak. Endi o'sha zerikishgandan keyin men bu etapda xudo xolasa o'sha to'xtab qoldi asror etsangiz, keyingi etapga chiqishga men tavsiyalar beraman. Chunki bu narsalar meni o'zimda rosa ko'p bo'lgan. Men 5 yildan beri Instagram yuritayotgan bo'lsam, 4 martadan 5 marta xuddi shunaqa bosqichdan o'tganman. O'zimning klientlarimda ham rosa ko'p shunga o'xshagan narsa bo'lgan. O'quvchilarimizda rosa ko'p bo'lgan. Shuning uchun menda bagaj kattaroq bo'lgani uchun tashqaridan xolis inson sifatida sizga tavsiya bera olaman. Men bitta bunaqa narsa bo'lyapti, xato ketyapti, boshqa qilyapti degan narsa. Mana shu darslardan o'zi kelib chiqib shunaqa strategiya tuzgandim. Zo'r. Endi buni bitta realizatsiya qilib ko'rishingiz kerak. Men hozir ko'rayotganlarga ham mana zo'r anaqa bo'lib ketadi, yechim bo'lib ketadi. Endi qaytish uchun nimalar qilyapsiz o'zi? Hozir men aytganlaringizni yo'lga qo'ymoqchiman. Qanaqa yo'lga qo'ymoqchisiz? Birinchi o'rinda lichностьni ochib berib, shu live istoriyalar, keyin shu foydali bo'lgan istoriyalar bo'lishib bormoqchiman. Faqat istoriyadami? Yo, postlarda. Aha. Reels orqali. Keyin publikatsiyaga boshqa narsalar qo'yib, men bu qoidaga amal qilmoqchiman. 80% va 20%. Syomkalarni qanaqa qilmoqchisiz? Plan orqali, kontent plan orqali. Kontent plan orqali. Zo'r. Har kun syomka qilasizmi yoki 3-4 kunda syomka qilib, bitta o'tirganda 5-6 ta syomkalar qilishni rejalashtirganman. Zo'r. O'zi mana shunaqa ishlamasangiz haqiqatan to'xtab qolasiz. To'xtab qoldimda. Haftani bitta kunini syomkaga mo'ljallang. Aytaylik, yakshanba kunini, primer yoki dushanba kunini. Bo'sh kuningizni, o'sha hammani vaqti bo'sh kunini belgilaysiz. Har dushanba aytaylik syomkangiz bor. Va sizda avtomatik har dushanbaga tayyorgarlik bo'lsin. O'sha dushanba kuni olishingiz kerak bo'lgan 7 ta 10 ta videoni planini oldindan tuzib oling. 4 soat ketishi mumkin, 6 soat ketishi mumkin. Syomkani qilib qo'ying-da, bolalar hafta davomida uni montaj qilib sizga yetkazib berib turaverishsin. Uni montajini umuman o'ylamang. Va hafta davomida keyingi dushanbagacha, aytaylik, dushanba kuni syomkangiz bo'layotgan bo'lsa, keyingi dushanbagacha kontent planni miyada yoki o'sha bu joyga yozib, yig'ib boraverasiz va orada olib mumkin bo'lsa, live kontentlaringizda qaqqadir misol borib kelyapsiz shunga o'xshagan kontentlarni bittada o'zi
hafta davomida olib ketaverishi, o'shalar bilan bolalar qilib berayotgan kontentni уже kombinatsiya qilib tashkillashtirishingiz kerak bo'ladi. Qilmoqchiman. Mana shunaqa qilib ishlaganingiz yaxshi. Menimcha Upakovkasiga yordam bering, men rosa qiynalyapman shu Instagram nimasiga aynan? nomiga. Misol uchun men Jizzax optim posudalariga nom topdim, Gold posuda. Magazinim nomi Gold posuda bo'lyapti. Men bu chiziqcha tortib, Gold posuda qo'shilib, Maftuna Shuhratovni tursinmi? Tepada anaqadami? Ha, Familiyangiz qanaqa o'zi? Kamolova. Ne Shuhratovni yozgansiz? Bilmasam, endi ayol kishiman, erta familiyam o'zgarishi mumkin deb. Ha, tushundim. Mana shuni sal neobichniyroq qilib, esda qolarli qilib, maftush bir narsa deb yozsangiz bo'lmaydimi? O'zlikka hamma Maftuna Shuhratovni deb tanib bo'lishgan. Shunaqa deb Instagramda. endi silishga mana rasmiy qilib qo'ymayaptimi domanda? Yosh yosh kattaroq odamlarga mana shunaqa murojaat qilinadi-da o'zi. Maftush bir narsa deb qo'ysangiz-chi yoniga nimadir qo'shimcha bilan. Endi ismimni buzmay debdim-da. Bo'ldi, unda turursan. Faqat 98 olib tashlaganingiz yaxshiroq, o'sha bular sonni qo'yib qo'yish modadan qolgan. Tagiga Jizzax optim posudalar, yoniga do'konni nomini ham qo'yasizmi? Da, Gold posuda qo'ydik nomini. Prosta mana bu Jizzax optim posudalar turgani savdoyimga erta viloyatdagilarga ta'sir qanaqa bo'ladi? Boshqa viloyatlarga ham Da, chiqarishgan. boshqa viloyatlarga ham chiqarishimga qanchalik ta'siri bo'ladi yoki da olib tashlaymi? Telegram Optim posudalar deb qo'ysangiz-chi? Jizzaxda olib tashlab. Optim posudalarni o'zini qoldirsangiz ham bo'ladi. Yo, men endi poyezdga berganda Jizzaxda boshida shunaqa nima bor-da, Jizzax deb yozsa birinchi o'ringa chiqadigan. Endi yo unisini yo bunisini tanlashingiz kerak-da. Jizzaxdan o'sha chiqmoqchi bo'lsangiz, bu yoqqa tanlashingiz kerak. Endi Jizzaxliklarni o'zi hozirgacha o'zi tanib olgan bo'lsa, endi sekin bu yoqqa chiqaversangiz menimcha bo'ladi. Ya, Telegramni anaqasi Jizzax optim posudalarda, o'shaning uchun. Uni ham o'zgartirasiz agar viloyatga chiqmoqchi bo'lsangiz. Optim posudalar, maftush optim posudalar qilasiz. Nima edi boyagi do'koningiz oti? Gold posuda. Gold posudalar qilib qo'yasizmi? Qarangizda. Agar boshqa viloyatlarga ham chiqmoqchi bo'lsangiz, shu optim olib tashlaganingiz yaxshiroq ekan. Jizzaxda. Ha, Jizzax olib tashlaganingiz yaxshi. Bu yoqda kelgan tegida sifat foydadan ustun. Hamma tovarlar nalichiydi. Sifat foydadan ustun menimcha keraksiz gap. Yana bilmadim. Endi qanchalik men endi shunaqa ishlaganman. Sotmayapti. Uncha kuchli emas-da. Hamma tovarlar nalichiydi. Zakaz berib 10 kunlab kutib kutmaysiz, ko'rasiz, yoqsa olasiz. Bu mayli. Bu normalniy. Hech kimga yo'q, narx-navo optim. Bu ham normalniy bo'lishi mumkin. Endi to'liq sotuvga yo'naltirilgan-da. Bu yerda hozir biznes profil bilan shaxsiy profilni bitta qilib anaqa ketyapti. O'z necha yildan beri bu yerda posuda sotishingizni, nechta klientga sotganingizni ham qo'shsangiz yaxshiroq emasmi? Modadan qolmagan, misol uchun plus 1000 qilib qo'yish hammada bor-da u narsa. Shunaqami? Menga yoqmaydi misol uchun shunaqa narsa. Da. Endi shu turursin. Bu unchalik muhim emas hozir sizni holatingizda. Men yoqda aktualnilarda отзыв zo'r, qolgani zo'r. Ichida nimalar bor o'zi? Rosa ko'p. Flontami? Vyetnamdan ikkita kerak emas. O'zi buni nimaga qo'yiladi? Yo qizlarni auditoriyasi mana shunaqa ikkita qilib qo'ygan kerakmi? Menimcha ikkalovidan bitta qoldirsangiz kerak. Zo'r-zo'rlarini olib qolganingiz menimcha yaxshiroq. O'zi men o'zim profilimni travelga bir dona popka qilganman. Ko'rsatdingmi? Yo'q, ko'rdim. Travelga bir dona popka qilganman. Ko'p, chunki bu etilus temboli anaqaga narsalaringizni sotuvga yo'naltirgansiz, u kerak narsani odamlar ko'rmasligiga nabarat sababchi bo'lib qolishi mumkin. Gullar. Endi bu qizlarning orasida sizni sotuvingizga ta'sir qilsa kerak, to'g'rimi? Menejer olishingiz kerak ekan. Nimaga? Qizlarga moslashga bordi. Anaqa top sizga maslahat beradiganmi yoki Ya, men hozir mana qiz bola bo'lib qarashga harakat qilyapman. Men misol qiz bola bilan profillariga kirganimda, "Voy, Vyetnamga borgan ekan. Voy, Bakuga borgan ekan" deb qarayapman hozir. Voy, shuncha gullar berishgan ekan. Yo'q, bu sotuvdagi gullar. Gul ham sotasizmi? Ha, gullar sotaman. Hozir gullar aytsangiz, maksimal foydalanadi. O'z posuda demasigi sun'iy gullar. ha, men bu hamma sun'iy. Ha, bu anaqa emasmi? Siz unaqa qiz bolada qarolmaysiz. Qaralmayapsiz. Qaramayman, yaxshi. Hammasi gullar.
Xo'p. Mana bu novinkalar deganda tovarlar kelib tushganini qo'yaman. Hozir mana bu aytdingiz-ku, ba'zida mana bunaqa ko'rsatib qilinadi deysiz-ku. Men hammasi tovarlar kelganini ham qo'yaman, hamma narsani qo'yib boraman-da, iloji boricha. Zo'r. Tasvirlar ham sotaman. Tilla bilan bijuteriya qo'shishingiz kerak. Auditoriya bor, bo'ldi. Hamma narsa sotish kerak. Bo'ladi, bo'ladi, sotuv. Yo'q. Sizlar olim deymi? Organizer, hamma narsa bor. Onları Jizzaxga suraverasiz. Mana bu yerda aktualniz ko'payib ketganda, mana shuni To'g'ri. muhimlarini olib qolib, anu eskirganlarini, odamni ko'rish shart bo'lmaganlarini olib tashlab, akkuratnik qilib 5-6 ta qoldirsangiz, qancha kam bo'lsa bo'tdi, Lekin menda shuncha ko'rilish ehtimoli ancha katta bo'ladi-da. Novinkaligi 6 xil anaqa bo'lgan. Bularni hozir ham ko'rib o'tiradimi odamlar? Mashqdan screenshot qilib, misol uchun qancha shunaqa deb so'rashadi. O'sha aktualniyda zo'r foydasi bo'ladi. Men rosa aktualniy bilan ishlayman. Ichni brend bilan o'zi anaqa bo'lib ketgan, kombinatsiya bo'lib ketganda. Ha. Bu yon tovarlarni hammasini Telegramga solib, Telegramdan ko'ringlar desangiz bo'lmaydimi? O'zi Telegramda asosan tovarlarim Aktualniyda ham turibdi-ku. bo'ladi. Endi Bu yoqda endi ko'p ko'ramiz. Misol uchun Telegramda bor odam, misol uchun ko'p ayollar Instagram ishlatmaydi. Men Telegramda rosa zo'r sotuv qilaman. O'shani aytyapman-da, Instagramdan so'rayotganlarga, tovarni ko'rmoqchi bo'lganlarga Telegramga o'tinglar, ko'ringlar. Ishlayotgan odamlar Telegramga kirmaydi. O'tkizsangiz kiradi-ku. Unaqa zo'r kirmaydi. O'tkizsangiz ham kirmaydimi? Endi uni qilishni o'rgatish kerak ekan-da. Yo, men misol uchun zo'r yo'naltiraman. Xohlasangiz aktualnilaringizni qisqartiring. Menimcha men o'rningizda bo'lganimda ozgina paradga qilgan bo'lardim. Misol hech bo'lmasa travellarni bitta popkaga solib, nalichidagi narsalarni ham ozgina, misol nalichida bor degan bitta aktualniy qilib qo'yib, keyin yangi kelgan narsalar deb alohida misol balki narsa qilgan bo'lardim. Hamma nalichida bor narsalarimni bitta joyda ko'radigan qanaqadir tizim qilgan bo'larmidim balki. Misol uchun Telegram kanali o'ziga o'sha odamlarni o'tkazib turib, Telegramda hamma nalichida bor narsalarni ko'rsatib yoki yangi kelgan narsalarni 10 qilib tashlasa bo'ladi-ku, o'zingiz bilasiz. O'shanaqa qilib tashlab, mana hamma tovarlarimiz mana bu yerda deb Telegramdan ko'rib, Telegramdan zakaz qiladigan tizim balki yo'lga qo'ygan bo'lardim. Menimcha mashinasi ancha vigitni bo'lsa kerak. Unisini o'zingiz bilasiz. Videolarni kelgan o'sha olinishini sal kontent sifatiga ahamiyat bersangiz, u yog'i sizda hal. Birinchi o'rinda demak, nima xulosaga keldik siz bilan? Nimalar qiladigan bo'ldik, nimalarni tushundingiz hozirgi jarayonda? To'xtab qolmaslik. Menda asosan shu narsa o'zim uchun. Jamoa bilan kelishib ishlash kerakligini, kontent plan bo'yicha har hafta ishlash kerakligini, sotuv bo'yicha mana bu formulaga asoslangan holda kontentni qilish kerakligini va umumiy kontent qilayotgan jarayoningizda 80-20 texnikasida ishlash kerakligini. Savol qolmadimi? Yo'q. Profilingiz vizuali bo'yicha nimadir yechim oldingizmi? Men lekin menimcha yechim bera olmadim. Ana shunga to'xtaldim. O'zingiz fikringizda qoldingiz, o'ylab ko'ring yana. Endi profil meniki emas, o'zingizniki. Men balki avatarkani ham o'zgartirgan bo'lardim. Ha, o'zgartiraman. Shunaqa. Mayli. Omadingiz bersin. Rahmat. Sizga ham rahmat. Jarayonni to'g'rilasangiz, kontentni qilishni boshlasangiz, yana ko'rib feedback beramiz. Dushanbadan o'zi kontentingiz chiqishni boshlaydimi? Boshlaydi. Yaxshi. Challenge zo'r qilamiz. Razborimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar siz shaxsiy brendingizni rivojlantirishga chuqur kirishmoqchi bo'lsangiz, bizda to'liq kurs bor. Hozir oldindan eng yaxshi narxda va eng yaxshi bonuslar va qo'shimchalar bilan darsga qo'shilish imkoniyatingiz bor. Batafsil ma'lumot olish va darslarga qo'shilish uchun videoning tagida link bor. Shu link orqali nomeringizni qoldirib qo'ysangiz, biz o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz.